Omonbek 120 plyuslar. To'rttasi bir yerga 120 da olishsin. 19 million, 19 million 200 dan yo'q narx. 18 million 800 mingdan Samarqandgacha доставка si bilan ketaveradi, yetkazib beraveramiz. Garantiyalari bor. To'rttasi bir Yedishchisiga. yerga, yedishchisiga bir hafta garantiya. Xudo xohlasa. Otangizga rahmat. Qadrli obunachilar, xudo xohlasa, inshaalloh buqalarni narxini o'zingiz eshitdingiz, 18 million 800 ming so'mdan 120 plyus buqalar kelgan, soni 6 bosh obunachilar. Xudo xohlasa, buqalar bir-biridan go'zal holatda boqib foyda qiladigan variantlar bor. Aka, eng kichkinamiz narxini nechi pulga beramiz? Keyingisiga eng kichkinasini olishsin, Saroy bozordan chiqsin, Ha. 17 millionga chiroyli qo'yib beramiz. Ey, mashalloh, Bo'yi bir otangizga 15. rahmat. Xo'p, obunachilar, bularni to'liq ma'lumotlarini Saroy bozori YouTube kanaliga o'tib joylaganmiz. Bularni bitta olishga ham bor, ikkita olishga ham bor. Albatta, videoni mana bunday buqalaman degan obunachiga jo'natib qo'yasizlar. Bugungi kunimiz, xudo xolasa, 24-aprel, haftaning juma kuni, 2026-yilda video syomkalarimizni qilyapmiz. Bir donadan like bosib, поддержка qilib turasizlar.